Sifatli kompyuterlar, noutbuklar, printerlar va boshqa org texnika turlari. Bularning barchasi Urganch shahridagi Ideal Sari do'konida. Mazkur do'kon sizga turli xil brend ostidagi ishda va uyda faoliyatingiz uchun kerak bo'ladigan keng assortimentdagi texnika va qurilmalarni hamyonbop narxlarda taklif qiladi. Bu yerdan siz nafaqat kompyuterlar, balki qulay kuzatuv kameralari, ofis uchun zarur bo'lgan kreslolar, oshxona to'plamlari, ya'ni gaz plitalari, muzlatgich va boshqa texnikalarning so'nggi turlarini sotib olish imkoniyatiga egasiz. Nima uchun Ideal Sari deb qiziqyapsizmi? Chunki kafolat va xizmat ko'rsatish, ma'lum bir narxlarda eng maqbul takliflar, mutaxassis maslahatlari va texnik yordam ko'rsatishi bilan boshqa do'konlardan ajralib turadi. To'lov shakllari haqida qayg'urishning aslo hojati yo'q. Urganch shahri bo'ylab yetkazib berish esa mutlaqo bepul. Manzil: Urganch shahri, Tinchlik ko'chasi, 9-uy. Mo'ljal: Eski shahar fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish binosi ro'parasi. Telefonlar 62 kodi bilan 228 59 08, 93 kodi bilan 868 25 25, 99 kodi bilan 502 89 83. Ideal Sari, texnologiyalar olami siz uchun ochiq.